Oshdagi Bobur nomli o'zbek akademik drama teatrida oxirgi yillarda kuzatilayotgan eng yirik konsert maqom Gulshani nomini olgan ushbu hisobot konsertini ilk bor 3 mamlakat Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekiston maqomchilari o'tkazmoqda. Oktyabrda o'tkazilgan ushbu 2 yilning hisobot konsertida o'zbek san'atkorlar tomonidan Lutfi, Turob To'la, Chusti, Jomi, Loyiq Sherali qalamiga mansub asarlar ijro etildi. O'rin joy degan ma'noni bildiradi. Musiqada esa o'rin joy bu parda ma'nosi, ya'ni o'sha pog'onaga pog'ona bosilgan tovushlar sistemasiga aytiladi. Endi islomiyat tarixida shu bir maqom haqida birinchi ilk bor Qur'oni Karimda kelgan, ya'ni mana onaxonlarimiz o'tirishibdi, ustozlarimiz muborak haj safariga borganda birinchi bo'lib shu İbrahim Aleyhisselam'ın makamları, yani makamı İbrahim'i ziyaret etmişlerdi. Hac gibi oldu. Bir vasıta bu makamlarımızı, beytleri ve onlardan hasıl buluyorken manalar bu. Aynen bu şey, Kur'an-ı Kerim'de manalarını anlattığı için beytler kısablanır. Kalıyorsa biz de sizi hamamızda şu sahneye gelip dururken ham bu söz sanatıdır. Yani makam o'zining falsafiy, ma'naviy o'sha har bitta insonni ruhiyatida maqom hamisha bor. Ya'ni maqom o'rin joy. U qalban o'rin joy hisoblanadi. Tadbirda Toshkent davlat namunali maqom ansambli, Tojikiston davlat Xo'jand Shashmaqom akademiyasi, Farg'ona vodiysi Shashmaqom akademiyasining Marg'ilon maqom markazi repertuarlari havola etildi. Oshdagi Shashmaqom ansambli 7 yil muqaddam moliyaviy qiyinchiliklar sabab faoliyatini to'xtatgan edi. Ansambl 2 yil avval Bobur teatri ijodkorlarining o'z tashabbusi bilan qayta tiklangan. Ayni holat O'zbekistonda ham kuzatilgandi, deydi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi Ahmadjon Abdurahimov. Sal qolgan ekan o'zi yo'qolib ketishiga. Bu nafaqat Qirg'izistonda, biz O'zbekistonda ham shu ahvolga tushib qoluvdik. Lekin muhtaram Prezidentimiz o'sha 17 yil 14 noyabrda chiqargan qaroridan keyin juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Juda katta o'zgarishlar bo'ldiki, ustozlar orzu qilib yetalmagan orzulari bo'ldi. Mana shu hozir o'sha orzularga biz yetib turibmiz. Tojikistonlik maqom ustasi Nasiba Uzakova o'shlik san'atkorlar ijrosidan ko'ngli to'lganini, lekin san'atkorlar ko'rinishida ozmoz kamchilik sezganini aytdi. Lekin kamchilik yo'q hozircha. Men kamchilik aytadigan kamchiliklar emas. Masalan, kiyimlar, nimalari shunisiga nima qildim-u, lekin ijroga men kamchilik topolganim yo'q. Ijro toza. Teatr maqom ixlosmandlariga to'la konsert deyarli 3 soat davom etdi.